Родненький. Leylak bilasizda Isfalan, to'g'rimi? Lift. Да, o'sha. Aytdim, cho'ta ko'zga issiq ko'rinyapti bu qiz deyman, zemlagim chiqdingizda oxiri. Ha, Davron aka. Assalomu assalomu alaykum. Salomat chiqib oldingizmi? Ya bo'ldi. Da, ertaman tez chiqaman, просто o'tiraman, qarab. Tug'ib ketdim. Kim bo'ldi? Islom akani sangani ko'zini uzyaptim, boshqaryaptim, man сразу chiqib ketaman. Tushadigan narsa sekundda tushib ketadi. Urib uryapti. Laylak keldi deydimi? Laylak emas, leylak dedim. Yo'q, hozir Davron Nega aka chiqib oldi? laylak Na, конечно. qo'yib olishdi-da o'sha. Yaxshilab sen. Bo'ldi. Tualet haqida gapirmanglar. Sizlar yo, man hammasini, hammasini yuvib, chayib bilasizlarmi? Yana qaytaman krossovkalarim kiyib. Вообще супер bo'ldi. Siz ведущийmisiz bu yerda? Nima? Manmi? Zemlak? Ha, man Да, siz, siz. ведущий bo'ldim. 3-4 kun bo'ldi. Tahorat oldingizmi? Yaxshi-yu. Sizlar so'ravermang. Gap yo'q, gap yo'q. Omadingizni bersin. Islom aka siz anavi qilib, uyalib ketyapti degan. Просто yetolmayapti deb tushib keting deb to'g'risi. Kim aytmoqchi bo'lyapti bu qizmi? Ha, да, uyalib ketyapti. Hech bu narsani yetolmayman deydi. Endi Просто endi o'rniga- zemlagini quvmasa Ya, kerak. Zemlagini Ya zemlak bo'ladim, bimlak bo'ladim. Ani oldi yaxshi ko'rgani bo'lsa menga yozyapti. O'rniga o'zi e'tiborni ko'rardi. Men просто yetolmayapman deb bu Mustahabini insonga. ham so'rang. Islom, Ya, basha- lekin zo'r inson ekansiz, от души. Shunga O'shaning uchun просто yo'q bo'lib qolasizmi? Mana shunaqa deyapti-da, bu Nilo Yuzidan unaqa deyotganga o'xshamayapti-yu. Нормально o'tiribdi-yu. O'zi mana shunaqa bo'ladi endi. Ya bizani zemlaklardan kibr yo'q lekin biza tarafdagilarda. Ya bu yerda ha? Yaxshi ko'rgan odam bo'lsa kibr bo'ladimi? Qanaqa yaxshi ko'rgan bitta tushunmadim hozir. Siz gapingiz gapingizga to'g'ri kelmayapti-yu. Siz Yaxshi chiqarib yuboradi narsa deyapsiz, deyman. to'g'rimi? Nima devoy? Aka qotib qolyapsiz-da, aka, вообще tushunmayapman gapingizga. Man a, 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 ma, a, nima, a, a. Ya mayli, просто gapni tushunmadingiz-da siz, брат. Ya yaxshi insonsiz aka. Gaplashing, joningiz sog' bo'lsin. Ana Ya mayli, keldi. farqi yo'q. Ana, Если ana negativlar keldi. Akenni o'rgan skrining. O, skrining, ha, да, akam. Дальше что? Endi xursand bo'ldim mana shuni kelib, shu narsani informatsiya. Rahmat shunchalik kelib informatsiya berganing uchun. Joning sog' bo'lsin. Shunchalik shuncha joydan kelibsan, u mani qidirib, qayerda o'tirganini. Joning sog' bo'lsin, bola joni. Peshonangni olib qo'yardim. Tfu, бля. Muzika qayerdan kelyapti? Nelo, o'chir muzikani. Ne muzika baland qilib o'yin qilyapsan? Otib tashlanglar, mani otib tashlanglar, otib tashlanglar. Sizni nimaga otamiz? Yaxshigina o'tirishku. Ko'ra, oyog'i bilan, manimcha oyog'i bilan boshqaryapti. Qani, atidan специально o'yin qilyapti, boru. Sen quruvni kim qidiradi? Sen вот qidirib kelding-ku, bolajonim. Вот oldimda o'tiribsan, mani qidirib, bolajonim bo'ldi. Siqilma, siqilma, bolajonim bo'ldi. Jim, jim, aji. Na, jim, bolajonim, jim. Успокойся. Просто Ozgina sabr qilmadingda ham tualet kirib chiquvdimda, xohlasang ustingga chiqib anavi chichib kelardi buni. Mahmudga.